Assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqibozlari, kanalimiz hurmatli a'zolari. Akalar, mana qurbonlik haftalari eson-omon hammalarga o'tkazib oldilaringni. Yangi partiya boqadigan qo'zi qo'chqorlarimiz go'zallardan yetib kelgan. Xudo xolasa olib chiroyli baraka topadigan go'zallar kelgan. Qo'zilar ko'rsatamiz. Xudo xolasa narxlari ham juda go'zal, oyoq qo'llari uzun, toza Hisor variantdagi qo'zilar kelgan akalar mana. Ikki dumba, yorma dumba qo'zi qo'chqorlar akalar, soni 15 bosh. Yosh oyliklari 5-6 oylik atrofida uzun uzunidan boqaman degan aka uka do'st birodarlarga sekin jo'natib qo'yasizlar akalar. Like bosib bittadan подписка qilib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Hali ham mana like bosmay, подписка qilmay ko'rib o'tiribsiz videoni. Xudo xohlasa akalar, qo'zini oyoq qo'li uzun go'zallari kelgan. Qaytaramiz. Akalar, bari qo'chqor 15 bosh akalar. Yedishchilari, sog'liqlari hamma yo'g'i sinovdan o'tgan. Ammo shu bugun yetib keldi akalar. 9da shu bugun yetib keldi akalar. Charchoq holatda hop, bularda video qilyapmiz. Xudo xohlasa olib chiroyli baraka topadigan o'zini akalar haqiqiy go'zallari kelgan akalar. Shunday olib bir qo'ra mana bu olib shunday o'zi qo'raga qamaysiz. Nari qo'chqor sotgan qo'chqorlaringiz o'rniga Xudo xohlasa ko'zni quvnatib yemini sekin-sekin beraverasiz. Akalar, yemini beraverasizlar. Qo'zini yemlab bo'lmaydi, boshqasi yo'q. O'ylanmasdan shunday shunday beraverasiz. Bir marta bo'kadi, iloji yo'q. Bo'kishiga bemalol chidaydi bu qo'zilar. Sutdan bu ancha bo'lgan chiqib ketganiga. Go'zal, Xudo xohlasa hammasi oyoq qo'li uzun, quloqboshlari ham uzun uzun, ozgina eni bor. But butun emas. Xudo xohlasa olib chiroyli baraka topasiz inshaalloh. Mana. Qo'zini bir g'o'r hammasini ko'rib chiqinglar akalar. Soni 15 bosh, 6-7 oylik atrofida akalar, behijolat. Endi bularda akalar bo'ladigan joyda hammani qiziqtiradigani narxi akalar. Narxi Xudo xohlasa puli ilojini boricha yengil qilib chiqaryapmiz. Xo'p, 3 million 29, 31, 32 yo'q, 2 million 800 ming so'mdan bir joyga akalar. Xudo xohlasa akalar 2 million 800 ming so'mdan bir joyga yengil barakasi ketdi. Aloqa chiqaverasizlar. 5 ta 10 ta oladigan odamlarga ham akalar. O'ylab o'tirmay aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa kelisholmay qolgan joyimiz yo'q mana. Aloqa chiqasiz, inshaalloh ish bitadi akalar mana. Oldilaridan ham qo'yinglar. Xudo xohlasa qo'zini go'zali kelgan. Aloqa chiqasiz, ish bitadi inshaalloh akalar. Xo'p.